barakalla. Chakmasan. Yasha var. Men hech qachon yutqizmaganman Istam aka. Qani keyingisini urchi ko'ramiz. Hmm? Qani? A? Siz ham chakkimasiz, Istam aka? Ha, endi shogirdlarga bo'sh kelmaganmiz hozircha. Ha, biz ham sizdan o'tamiz deb yuribmiz-da, ustoz. Eh, Doni. O'tmasang hisobmas, men bundan xursand bo'laman. Seni g'alabang, bu mening ham g'alabam. Faqat o'yinda emas, hayotda ham doim qo'ling baland kelaversin. O'h. İçadigan gap bo'ldi. Qani? Mayli. Hayotdagi o'yinda ham bo'sh kelmang, shef. Rahmat. Xo'sh. Ishlar qalay ketyapti o'zi? Ana o'z zapravka problemasi nima bo'ldi? Hozircha tinch. Birikta bo'ysunmagan qo'ylarni boshqalarga o'rnak bo'lishi uchun qurbonlikka so'yib yubordim. Kuydirib go'shtini dushmanlarga tarqatdim. Oxirgi vaqtlar hech narsadan tap tortmayapsan. Shunaqaliging menga yoqadi. Xolid haddidan oshyapti. O'sha toshkentlik jigariga ishonib. Ammo Toshkentda ham poddershkamiz bo'lgani yaxshi. U odamni yoqtirmaslik, o'zimizga dushman qilmasligimiz kerak. Hali ko'p foydasi tegadi. Albatta. Buni o'ylaganman. O'rtadagi Xolid ham asabimga tegyapti. Unga o'chakishib yonida yurgan ovunchog'ini o'zimga oldirib oldim. Men bilan hozir. Juda yaxshi. Kim ekan o'sha? Ko'z-ko'z qilishga arzugulik, a? Yo'q, u siz dedingizga to'g'ri kelmaydi. Qiziq. Bizni ditga tushadigan kam bu dunyoda. Bor, bor, gapir. Qolgan ishlar joyida. Farg'onadan keladigan spirtam nazoratda. Yaqinda qabul qilamiz. Juda yaxshi. Shunaqa davom etaver. Rahmat qizim. Qarachi. Voy, assalomu alaykum. Qalaysan, Asalim? Yaxshimisan? Rahmat. Uydami? Qayerdalar? Bu yerdalar, kiring. Ichkaridami? Bormisan? Voy, bor, Tojon. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? O'zi yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi, o'tir. Xo'p. Qizim. Xoningga kirib turgin, xo'p. Xo'p. Ering uydami? Oy, asabimni buzmagin. Ana ayvonda sasib yotibdi. Ha, o'zing ham ayvonga itga o'xshab joy qilib berganingdan keyin. Nima qilsin, bechora? Tushunmadim. Ustimdan kulishga keldingmi? O'zing ham it boqib ko'rgan, o'shanda ahvolingni ko'raman. Yo'qmasa, boqmi? Ko'chaga uloqtir. Ha, senga aytish oson-da. Meni qizim ana shu itdan bo'lgan. Ha, mayli.
Lekin oxirgi vaqtda ko'p suv kelyapti deb ering. Bizga xalaqit beryapti. Ayniqsa meni ko'rsa, haqiqatan ham itdek qopib olishga tayyor. Unda ehtiyot bo'lgin. U bu joyini tishlab, uzib olmasin yana. Kulma, bu jiddiy gap. Bu Doniga ham yoqmayapti. Doni uni har doim yonini oladi-ku, do'stim, jo'ram deb. U sizlarni butunlay o'z qaramog'iga olmoqchi. Balki Farg'onadagi o'z villasiga ham ketar. Endi bunaqa katalikdek to'r devor ichida yashayvermaysan-ku. U yerda katta villada qasrni malikasi bo'lasan. Sen va qizing. Lekin anavi iting bilan qo'shib boqib olmaydi-ku, to'g'rimi? Xo'p, unda nima qildingsan? Hech narsa. Boya aytdim-ku. It boqqin kemasa, ko'chaga uloqdir. O'z egasini topib ketadi. Yoki daydi itga aylanadi. Shu kesatiq gaplaring bilan odamni asabini o'yinsan bilasanmi shuni? Mayli. Asabing buzilayotgan bo'lsa, mana bu olmani yeb o'tirgin, xo'p? Men ketdim. Ishim bor. O'tirsa ham bo'lardi. Yo'q. Rahmat. Osh bo'lsin. Ko'rishamiz. Yaxshi borgan. Bo'pti. Qizim kuzatib qo'yar. Dada. Chaqirdingizmi? Qizim. Suv ber. Suv, hozir. Suv. Suv. Mana. Yo'qol dedim senga. Yo'qol.
shu ahvolingda ham ichishingni qara, alkash. Ish qilib biron kun xor bo'lib o'lib ketmasang bo'lgani. Hozir. Voy qo'shni. Nima bo'ldi? Pasta. Tinchlikmi Saidaxon? Pasta. Nima pasta? Pasta Sobir o'lib yotibdi. Nima? Hazil yashayapsizmi? Qanaqa hazil? Iris, Iris deyapti. Voy, turishini chi buni? Buni? Voy qo'shnilar, yordam beringlar. Qizim. Qizim. Dada. Dada. Qizim. Qizim. O'zing qizim. O'zing qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni bos qizim. Menga qara. Nega o'yin? Nega? O'zing qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, o'zingni bos qo'ygin. Sen menga kerak sen taxmini. Qizim qarama. Taxmini menga qara. Menga qara. Bo'ldi. Bo'ldi. Seni masakin, gittim olmaz. Bu da sadım. Çinim oyun. Neden siz yaşamayın? Oldu kızım. Oldu bana bana. Dikle. Neden? Juda ham sus ishlayapsiz Nizomov. Har bir obyektni sinchiklab tekshiringlar degandim. Nimaga qaramaysiz? Qidirsa topiladi-da, qidirmasa qayerdan topiladi? Alo, eshitaman. O'rtoq kapitan. Nima gap Nuriddinov? Keldi Yorov Sobirni jasadi domma tagidan topildi. Qaysi Sobir? Anavi, Xurshid Daniyorichi. Ha, Xurshid Daniyormi? Xuddi shunday. Xo'sh, xo'sh. Hozir morgga olib keldik. Ekspertiza xulosasidan keyin hammasi ma'lum bo'ladi. Guvohlar bormi? Guvohlar bor. Tushunarli. Anavi jurnalist Bahodir ham o'sha yerda turardi shekilli. Ha, shunday. Men u bilan gaplashib ma'lumot yig'aman. Sen o'zingda bor ma'lumotlarni va ekspertiza xulosalarini menga olib kelib ber. Tushunarli. Sizga ruxsat. Xo'p, o'rtoq boshliq. Eshitaman. Assalomu alaykum, jurnalist. Va alaykum assalom, o'rtoq kapitan. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz Gulzor ko'chada turardingiz-a? Ha, shunaqa. Tinchlikmi-da? Nima gap? Sobirni fojiasidan xabaringiz bormi? Ha, hozir eshitdim. Sobir aka biznikiga ko'p chiqib turardilar. Xo'sh. Fikringiz qanaqa? Qaysi ma'noda? Baxtsiz hodisami bu yoki, a? Yo, menimcha baxtsiz hodisa. Kap-katta odamni 4-chi qavatdan tushib ketishi endi baxtsiz hodisa bo'lmasa kerak. Bunisini bilmadim. Doim sarmas yurardi. Ichkilikning oqibati bo'lsa kerak. O'zini o'ngla olmay qolib, toza havodan nafas olaman deb tushib ketgandirdi. Ha, rosa toza havodan nafas oldi.
Xotini bilan munosabati qanaqa edi? Xavas qilgudek emasdi albatta. Ichkidagi bozer bilan yana qanday bo'lsin. Lekin xotinida ham gap ko'p. Juda chiroyli edi. Uyiga doim har xil odamlar kelardi. Qo'shnilardan surishtirsangiz ham aytishadi. Menimcha hojati yo'q. Tekshiruvlar o'tkazilsa, aniq bo'ladi. Xo'p, mayli unda. Dadang rahmatli, yaxshi inson edi. Taqdir peshona shu ekan, siqilma. Bizni oilada hammani peshonasi shor. Taqdiri og'ir. Oying Xurshidachi, u qayerda hozir? Oyim ham hammasi tashlab ketishdi. Sarson sargardonlikka tashlab ketishdi meni. Taxmina, men qara. Bo'ldi. O'zingni bosgin. Tegmay. Keting. Keting bu yerdan. Dadayna. 4-chi qavatdan o'zini tashlab yuborganidan xabarim bor. O'sha kuni mast kelgani, onang bilan janjallashib qolishgani, keyin o'sha balkonga olib chiqib yotqizganingdan ham xabarim bor. Faqat bu fojia qanday sodir bo'lganini bilmayman. Bunisini o'zimiz ham bilolmadik. Lekin derazani yopganim aniq esimda. Yana kim biladi deysiz? O'shanda seni eng yaqin odamingdan ajralib qolib qanday ahvolga tushganingni tasavvur qila olmayman taxminan. O'sha kunlar esimga tushsa, bu dunyo hali-hali ko'zimga qorong'u bo'lib ketadi. Taxmina, menga aniq yashash manzilingni aytarsan. Yashash joyimmi? Fohishalarning yashash joyi bo'larkanmi? Men shunchaki Qo'qondagi uylaring. Qo'qondagisi? Ha. Dadamdan keyin bu yoqqa ko'chib keldik. Meni bolaligim, bolalik orzularimni hammasi toshga aylanib, ko'karmas armon bo'lib, ming afsuski o'sha yerda qolib ketdi. Maktabingchi? O'qishni ham tashlab yuborgansan shoqa. Bu paytlarni eslasam, xo'rligim kelib ketadi. Maktabimni, sinfdoshlarimni gohida sog'inaman. Axir men ham dadam bordi-ku. Men ham boshqalar qatori maktabga qatnardim, o'ynardim. Eng yaqin dugonalarim bilan shirin-shirin orzularga berilardik. Ba'zida ularni eslab yig'lardim. Bahodir aka, men sizga ishonaman. O'rtamizdagi gaplar shu yerda qolsin. Umrimda birinchi marta sizga yorilyapman. Mendan ko'ngling to'q bo'lsin taxmina. Agar chindan ham menga o'z hasratlaringni aytib, bundan ozmoz bo'lsa-da yengil tortayotgan bo'lsang, men uchun shuni o'zi yetarli. Meni
bu haqda gapirishga tilim ojizlik qiladi. Oxiri shunday bo'lib chiqishi kimni ham xayoliga keldi deysiz? Boya aytdim-ku, Dyadya Donik menga dunyodagi eng yaxshi inson bo'lib tuyulgandi. Men uni o'z dadamdek ko'rardim. Ba'zida esa hatto undan ortiq hurmat qilardim. Ko'nglimda nima xohish, orzu, niyatim bo'lsa, hech ham iymanmasdan aytaverardim. Chunki men unga o'z dadamga ishongandek ishonardim. Xullas, biz Farg'onaga ko'chishimiz kerak bo'ldi. Bahodir aka, siz ketishingiz kerak. Sen hech ham xavotir olma. Bu suhbatimiz hali yakunlanmadi. Men seni 2 kunga sotib olaman. Pulini to'layman. Hayoting uchun to'g'ri xulosani chiqarib olamiz. Menga ishon. Nima ham derdim? Mayli. Hasratlarimdan to'yib ketmagan bo'lsangiz, kechqurun yana keling. Sizni kutaman. Feruz opamga ham iltimos qilaman. Boshqa odam olmaydilar. Meni iltimosimni yerda qoldirmaydilar. Yaxshi. Ketyapsizmi? Kechga yaqin kelaman. Bu safar pul bilan kelib, ortig'i bilan to'layman. Faqat u meniki bo'lsin. Ertalab kecha to'ymadingizmi? Yo'q. Mayli. Mehmonni hurmati bor. Faqat belingizni baqvatroq qilib kering. Bunisidan xavotir olmang. Bo'pti. Diplomatiz qop ketmasin. Namcha tushlikkacha uxladingiz? Kecha qayerda edingiz? Boshim yorilib ketay deyapti. Savol beravermagin. Ovqatlanasizmi? Yo'q, ishga ketaman. Kiyimlarimni tayyorla. Salom. Salom. Namuncha shoshasiz? Taxmini qayerda? Sizni intizorlik bilan kutyapti. Yaxshi. Qizim, kiyimlaringni yig'ib oldingmi? Tinchlikmi? Nega kayfiyating yo'q? Oyi, ketmasak-chi? Ko'chmasak nima bo'ladi? Maktabim ham yaxshi. Bu yerdagi do'konalarimdan ajralishni xohlamayman. Buning ustiga
bu uyda dadamning xotiralari bor. Seni hali ko'p narsaga aqling yetmaydi. Biz haqimizda mayda-chuyda gaplar ko'payib ketibdi. Hammasini yuzi qursin. Bizni ko'rish olmaydi. Donina katta ishxonasi ham Farg'onada. U ko'p vaqtini o'sha yerda o'tkazadi. Keyin meni bir ishga aformis ham qipti. Suroyo xolam ham siz bilan boradilarmi? Yo'q. Suroyo endi ishlamaydi. Lekin biznikiga borib turadi. Qani qizim, tezroq bo'la qol. Xo'p. Hay kayfiyatingni ko'tar. Endi bu uyimizni sotib yuboramizmi? Yo'q, hozircha turaveradi. Ichidagi mebel, xullas, balobatlar bilan. O'g'rilar tushmasmikin? Oy qizim ey. Hay eshik qulf bo'lsa, qanday qilib o'g'ri tushadi? Undan keyin bir tinga qimmat bosh xaldash xollar kimga kerak? Dadam mundoq, normalni, hech narsa qo'ymagan-ku. Hammasi bir tinga qimmat. Bo'ldi, unaqa demang. Dadam haqida unaqa gapirmang. Nima bo'lgan bo'lsa ham, o'zini aybi bilan. Bo'ldi, qiling, iltimos. Voy. Kutirib qo'ymadimi siz? Kep qoldingizmi? Ha? Ha nima, e'tirozlar bormi? Yo'q, aslo unaqa emas. Yur qizim, ketdik. Ha bu meni taxmin ichkamni nega kayfiyati yo'q? Yo'q, hammasi yaxshi, to'g'rimi qizim? Ketdingmi? Qo'yavering, unga e'tibor bermang. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Perevalga yaqinlashyapmiz. Qo'rqmayapsizlarmi? Yo'q, nimadan qo'rqamiz? Sen ham qizim, xavotir olmagin. Hammasi yaxshi. Men qo'rqmayman. A bizga qo'rqmanglar deb o'zingni oyog'ing qaltirayapti-yu. Yo'q, hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi bo'lsa, qo'limda nima ayb? Oy, qo'rqma, hammasi xavfsiz deb o'zingiz aytdingiz-ku. Bo'ldi, hozir o'tib ketadi, qo'rqmayman. Aslida o'zingiz ovora bo'lib kelmasdan akang qoqindig'ini yuborsangiz bo'lardi. Sizni ham ishdan qoldirdik. Hech ham unday emas. Endi doim xizmatingizda o'zim bo'laman. Hamma tirichligingiz meni bo'ynimda. Uyimni malikasi bo'lasizlar. Menimcha hali ham meni niyatimni tushunmaganga o'xshaysizlar. Hali o'zingizlar ko'rasizlar. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'rib qolganman. Hayxotdek uyda xizmatchilar bilan yolg'iz turaman. Endi ular sizlarga ham xizmat qilishadi. Sizga nima deyishni ham bilmay qoldim. Doniya sizga butun umr sodiq bo'lamiz, xudo xohlasa. Aslo xijolat bo'lma. Men o'zi oilalarning a'zosi edim. Taxminan bunga rozimikan? Taxmina qizim, senga gapirdilar. Taxmina. A? Nima dedingiz? Nimalarni o'ylayapsan qizim? Xayoling joyida emas. Qo'yaver. Hozir shunaqa yoshda u. Ha, maktabidan, dugonalardan uzoqqa ketayotgani uchun xafa bo'lyapti. Hech xavotir olma. Biz yashaydigan joyni ko'rsa hammasini unutib yuboradi. O'zi nechinchi sinf? 8-ni bitiradi yaqinda. Eha. Shuni o'zi yetadi. Buyog'iga o'qimasa ham bo'ladi. Nega? Keyinroq o'zim attestat sotib olib beraman. Xohlagan institutga olib kirib qo'yaman. Va'da beraman. Rahmat. O'zi yangi maktabga borishga yuragim dov bermayotdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'ngling xotirjam bo'lsin. Yo'l ham yaqin qoldi. Mazza qilib dam olamiz. Xo'jayin Xolid kepti. Chaqir, kira bersin. Xo'p. Keling. Assalomu alaykum. Xush kelibsan, Xolid. O'tir. Qo'qondagi ishlarimiz qalay? Marhamat. Hammasi yaxshi. Siz aytganday
yur deyapman. Ha, yaxshi. Biron xabar bilan keldingmi oldimga? Yo'q, xabar emas. Toshkentga spirt olib kelgandim. O'zimni boshlayotgan biznesim bo'yicha. Shunga xabar olay deb kirgandim, xo'jayin. Yaxshi, lekin biznesing o'z yo'liga. Bizning ishlar ko'ngildagidek ketsa bo'ldi. U ishlarni hammasi joyida, faqat nimani nazarda tutayotganingni bilib turibman. Qayerdan bilasiz, xo'jayin? Men hamma narsadan xabardorman. Ana shulardan xulosa qilib ish ko'raman doim. Shuning uchun ham shu darajaga yetishdim. Bitta muammo bor. Ana u sezgan narsangizda doni degani bor. Avvaliga biz ko'zlagan zapravka tochkasini olmoqchi edi. Qo'lidan kelmagach zapravka xo'jayiniga tazyiq o'tkazdi. U bizni kimligimizni yaxshi bilardi. Zapravka xo'jayini baribir ko'nmadi. Oxiri uning jasadi yoqilgan holda eski zavoddan topildi. Budoni degani meni jig'imga tegishni boshladi, xo'jayin. Bir kun bo'lib ochilmadim o'zyorimga yalchimadim xiyonatni girdobidan azobidan ichdim shayton ichdim shayton sharobi Kimlarga qo'y